Aka, odamlar 100% desa, biz 1000% garantiyasi. Nechi puldan aka bu barachalar? Ha, aka? 3 milliondan aka, 3,5 million. 3 million 3,5 million. 3 millionliklari ham bor. Yo'q. Uch hamga to'rt debdi aka. Bu to'rtmi? Nechi berasan? Ha, yo'qdi. 3,5 4. Yaxshi bo'psiz, 2800. 2800 ham badan yaxshi. Bitta orqasida. O'tirsa bera, tomosha bera. Hisob kerak 3 million. Qaysilari aka? Mana shu baralar nechi puldan? Kattalari 3,5 da, bir joyga olmasangiz 32dan. Aralash qilib olmasangiz ham 32 kam bu. Nechta olasiz aka? Ha, shu bitta bir ko'ngil yo'q ekanlar. Bo'ldi, oling. Bozor nechi turyapti aka? Hozir 31dan bir 6-7 ta olay desa bermadim. Bermaysizmi? Chiqaraman. O'sha 36 bozorga sotilgan o'zida bo'lmasa. Nechi puldan ekan aka bu qo'ylar? 35dan 100 5ta bo'lsa qashqa, 4ta. Aka, nechi puldan deyapsiz shularni? Qo'ylarni. Kelishtiramiz, ko'ringizlar, qo'zilar. Monasini boylang aka, qo'ying shu. Qo'chqormi bu? Qo'y nechi bilan shu? Ha? Nechi sotiladi? 4,5ga? Mana ikkovi qoldi. 4,5ga. Sariq. Barralar qancha degan? Tushundim. Lekin shuni ham yuravermay keyin. Ha, shuni ham yuravermay. 5 Mayli, bermasan ham hech kim bilasiz. 5,5 beradi. Burası yosh uchun mayli, mayli. 24dan beraman. Bering 2,5 yaxshilar. Mayli. Ha, normal endi 40 kilo go'sht. 2,5 yaxshi turadilar lekin. Endi nima? Nima kam? Burası Mana ikkita mayda, tamom ikkita mayda. Nechi pul so'rayapsiz aka u barachalar? Bir joyga so'rayapmiz. 3,5. Nechi puldan ekan aka bular? Bir joyda 4dan ekan. 4 milliondan bir joyda. Donaga emas. Donaga nechi puldan? 4,5danmi? 4,5dan. Nechi pulga mi qo'yishadi o'g'il? 4 deyapti, 4. Nechi so'rayapsiz? 4 so'rayapti. Ha, 4 so'rayaptimi? Ha. Qancha? Bilmadim endi. Qancha deyapsiz buni? Bularni bir joyga kelsa 8dan deyapman. Aka, bersangiz 6 million barobar beraman. Qo'shing bobaraka qilaman erkakchaga. Qo'shing hali uchoviga 3 3 insof bilan qo'shing 6 million tushib ketdi. Insof bilan qo'shing bobaraka qilaman. Aka, barobarga rozi bo'ling. 6,5 million so'm sotdim sizga. Bor. Barobar qiling. Yo'q. Barobar bo'lsa olib ketay. Akajon, mana nomard aytaman 6 million 360 million 200 so'rab turibdi. To'g'risi bir joyga. Nomard so'raman. Insof bilan so'rang, bobaraka qilaman dedim. Aka, barobarga bering. Yo'q, barobarga kamni qiladi aka. 23 dan sotdi aka, bunnikidan battarroq, kichkinachalar. Aka, men sizga aytaman. Men nomard bola emasman, dehqonchilik. Xo'p. Endi sizga emas. 100 shuni ol, narsani bersa. Nima baraka oy. Oy baraka. Berib yubor. Nechi pul savdo bo'ldi aka, 6,5 mi? Bor baraka, shu aka baraka topsin. Ha. Uchingiz bormi tamom? Tog'a, nechi puldan yozib qo'ylarni? 4,5ga 4. 4,5ga nechi so'rayapti bozor? 3,5 37 so'rayapti-da. Bermayapsizmi? 3,5 37 so'radi aka. Tishi qani aka, tishi? Qari qo'ymas. Qari qo'ymas. Yura. Nechi puldan ekan bu baril aka? 4,5. 4,5danmi? Ha, optimum. Ichkaridagilarchi? Ichkaridagilari ham 4,5. 4,5dan. Qalla olishga. Nechi puldan sotyapti? 3,5dan 5 milliongacha. 3,5dan 5 milliongacha. Kelishtirib beramiz aka. Nechalik baril aka bular? 7 oylik baril bu-da, 6-7 oylik. Nechi puldan ekan barillar? 27 dan? Bozor nechi so'rayapti? 23 dan so'rayapti, bermayapsizlar. 3 qo'ra bor. Ha? 3 qo'ra bor. 23 dan so'rayapti. Aka, gap teshing, ularning bozoringiz bersin. Men ham bir terim aytgan. Kelganda salom alaykumga jay qo'yasin, baraka etsangiz aka oldim. Hay desangiz. Nechi Yura pul yurgan aka? pul aka. 2 dan bersa o'ling tamom. Kiram aka bir mol so'radi. Qo'l qo'ldan baraka topsin, qo'limdan baraka toping. Shu 100 ming 100 ming bitta qaramang, aka beraman desangiz aka. Aka men ham sotaman. Dehqon bo'lsam aka, onasi o'ynasa kirmayman. Baraka etsangiz aka sanadi, aql olsang aka men ham bir turaman. 3 million 100. Beshtasi hay desangiz men ham bir turaman. Shu yurak yurgan pulimni qo'ya sotib sotib bo'lmasa ham ketaman. Xo'p desang. Kiram aka bersangiz aka. Buni ochdim. Barasin bo'ldi. Qaysi so'rayaptilar aka? Qaysi so'rayaptilar? Og'im so'rayapti. 3 million 100 so'rayaptilar o'sha. Ya 3 million yuzga qo'ydi so'rayapti. Ha, bara onasini. Qo'y o'zini 3 million 100 so'rayaptilar. Bermayapsizmi? 3 million 300 ga so'rayapti. Nechi pul aytyaptilar? 36 dan kam bor. 36 dan kam bor ekan. Ana shu tortgan? Mana buni. Ha, shu tort. 36dan deyapti kelin. Hı? Yaxshi. O'zingiz qiling. O'zi ko'zi ko'rinayotgan. Qara, belini qarang. Mana qo'shqo'rg'achalar 6,5 ming, mana katta barrasi. Eng katta barrasi ana bu. Mana bu. Ha, ana bu ekan. 6,5 ming. Ular boshqa. Bu ana 6,5 ming. Ana bana ana qo'shqo'rg'acha. 6,5 million. Qancha edi ona bola? Nechi puldan ekan bular? Baba sizdanmi? 7,5dan ona bachalar. Ona bilanmi? Ha, bachalar ham bor ovulda. Ya tishini ko'ring, tishini. Shu ham qariga o'xshamaydi lekin. 7,5 milliondan.